Bu darsligimizda biz sizlar bilan kiyim andozasini noldan boshlab tayyorlashni o'rganamiz. Kiyim andozasini hamma ham tayyorlay olmaydi, ko'pchilik qiyin deb o'ylaydi. Aslida unday emas. Agar sizda oldi orqa asos andozalaringizni posatkalari to'g'ri bo'lsa, hech qanday qiyinchilik yo'q. Bizga oldi va orqa asos andozasi kerak bo'ladi. Men ham oldi va orqa asos andozalarini Maryams metodi bilan tayyorlangan andozadan oldim va albatta formuladan foydalandim. Men birinchi bo'lib oldiga 2 tugmalik zaxot uchun ko'krak markazini yarmini qo'shib olyapman. Bu yerda ko'krak markazi 18, 18 ni teng yarmini, ya'ni 9 sm ni oldi o'rta chizig'idan ko'rib turibsiz, parallel qilib qo'shib olyapman. Bu kiyimni oldi 2 tugmalik bo'lgani uchun 2 tugma uchun haqqini qo'shdim. Siz ham xuddi shunaqa ko'krak markazingizni teng yarmini oldi o'rtasiga qo'shib olishingiz kerak bo'ladi. Endi biz ko'krak va bel vitichkalarini, orqa yelka vitichkalarini modellashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Kiyim andozasini chiqarishdan oldin kiyimni asosini, ya'ni oldi orqani tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Kiyim bu orqadan qo'shimcha nakitkadek yengi bilan qo'shilib turadi. Ya'ni kiyimda har doim orqa 2 qavat bo'ladi. Ko'krak vitichkasini xuddi men ko'rsatgandek qilib modellashtirib olsangiz bo'ladi. Agar xohlasangiz pastgacha relyef holatda ham davom ettirsangiz bo'ladi. Orqada men uzun relyef holatida yelkadagi vitichkani ham birgalikda modellashtirib olyapman. Demak, siz ham xuddi shunaqa orqa tarafini ham modellashtirib olasiz. So'ng biz oldi va orqa yelkalarini bir-birlari bilan tutashtirgan holatda oldi vырезlarini tik yoqa uchun tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Tik yoqa uchun mana shu holatida qoldirib, agar tik yoqa qo'yganimizda bo'ynimizga juda ham noqulay bo'ladi. Shuning uchun biz mana shu holatda qo'yib olib, yoqani qo'yish uchun atrofidan yana ozginadan xuddi shunaqa qilib kengaytirib olyapman. Agar sizda vырезlaringiz katta o'yilgan bo'lsa, bunaqa qilib olishingiz shart emas. Men asosni o'zidaligi uchun men asos andozadan keyin ozgina xuddi shunday qilib modellashtirib oldim. Bu tik yoqa qo'yishimiz uchun. Ko'rib turganingizdek, kiyimda xuddi shunaqa tik yoqalari bor. Demak, siz o'zingizga kerakli balandlikda tik yoqalarni tayyorlab, xuddi shu vырезga qo'yib olsangiz bo'ladi. Endi biz kiyimni asosini tayyorlab olganimizdan so'ng ustidan xuddi shunaqa qilib andozalarimizni qo'yib olgandan keyin kiyimni ustidagi nakitkasini, ya'ni kiyim holatini tayyorlashni boshlaymiz. Oldi va orqa yelka chiziqlarini xuddi shunaqa qilib qo'yib, orasini 5 sm ga ochdim. Ustidan plyonkani qo'yamiz va albatta ko'chirib olishimiz kerak bo'ladi. Orqada hech qanday o'zgarishsiz ko'chirib olamiz. Mana shu yelka ochilishini men 5 sm ga ochdim. Agar xohlasangiz kiyib yana ham kengroq bo'lib turishini xohlasangiz, yelkani oraliq masofasini 5 sm emas, undan kichikroq yoki umuman ochmagan holatda ham men ko'rsatib o'tayotgan texnikada kiyimni ko'chirib olsangiz bo'ladi. Bu kiyimni sizga qanchalik darajada keng yoki o'zingizga formasini ushlab turadigan holatda tayyorlasangiz, shunga qarab belgilanadi. Demak, kiyimni oldini tayyorlashimiz uchun proymamizni o'lchaymiz santimetr yordamida 3 ga bo'lamiz. 3 dan 1 qismini belgilab olamiz. Mana shu 3 dan 1 qismini belgilagan joyimizdan kiyimni oldi yengini chizib olamiz. Yeng chizayotgan vaqtimizda ham qiyaligini siz o'zingizga moslashtirib chizib olasiz. Qancha kengligida xohlasangiz, shuncha qiya holatda chizsangiz bo'ladi. Demak, orqa bilan yoylashtirib, tutashtirib qo'yamiz. Bu yerda kiyimni men kaltaroq qilib ko'rsatyapman, lekin siz kiyimni uzunligini xohlagancha uzunlikda tayyorlashingiz mumkin. Masalan, ichki tarafini kaltaroq, kiyimni ustini uzunroq qilib tayyorlasangiz ham bo'ladi. Bu hammani o'zini tanlagan fasoniga qarab belgilanadi. Demak, ko'rib turganingizdek, kiyim orqa tarafi 2 qavat, ya'ni asos o'zi orqasi va ustidan xuddi shunaqa kiyim andozasi bo'ladi. Ya'ni kiyimni orqasi butun holatda bichiladi va oldi proymaga tutashtiriladi. Va oldi proymaga tutashtirilgan joydan alohida biz plankani ham chizib olishimiz kerak bo'ladi. Bu plankani chizib ko'rsatyapman, lekin siz bu plankani kiyimni bichib olgandan so'ng alohida matodan tayyorlab, so'ng qo'shib qo'ysangiz ham bo'ladi. Men bu yerda sizga tushunarli bo'lish uchun andozani o'ziga plankani qo'shyapman. Bu planka nima vazifasini bajaradi desangiz, proymani oldini yenglarimizni ko'targanimizda mana shu plankamiz baland ko'tarilib ketmasdan zakrepka, ya'ni mahkam ushlab turishda yordam beradi. Ya'ni bu plankani tikkanimizdan so'ng oldi tarafga albatta mashinka yordamida zakrepka qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va mana biz shu bilan kiyim andozasini to'liq noldan boshlab siz bilan modellashtirishni o'rgandik. Kiyim andozasini tayyorlayotgan vaqtimizda albatta buni kengligi, yelkadagi ochilishlarini siz o'zingiz belgilashingiz kerak bo'ladi. Bunda matoga qaraladi. Matoni qalinligi, yupqaligiga qarab albatta kengligini ham siz belgilaysiz. Maryams metodi bilan ko'rib turganingizdek, hamma modelirованiylar juda ham oson. Bizni 18-potok darslarimiz 22-yanvardan boshlandi. Agar xohlasangiz, onlayn Maryams akademiya darsliklariga qo'shilib olishingiz mumkin. Bu video darslikni ham yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta like bosib, Maryamsga obuna bo'ling. Eng yaqin do'stingizga yuborib qo'ying.